Avvalambor assalomu alaykum. Bugun menga mana eng xursandchilik kunlarimdan bittasi. Mana bizga prezidentimiz, viloyat hokimi, shahar hokimi menga bir xonali uy berdilar, ajratdilar, xursandman. Shuncha odam kelib meni qo'llab-quvvatlashyapti. Rosa xursand bo'ldim. Umuman uy berishlarini kutmagandim. Shu xursandman, hammalariga rahmat aytaman prezidentimga. Shu kungacha men buvam bizni buvam o'zlari tarbiya qilishgan, katta qilishgan. Buvamda katta xo'jalikda katta bo'lganmiz. Ota-onam yoshligimda o'tib ketishgan, jijiligimda, kichkinaligimda. Men bilmagandim uy berishlarini. Bizda hokimiyatdan shunaqa uy berilayotganini aytib qolishdi. Biz umuman xabarimiz yo'q edi. Milliy gvardiya xodimlari yonimda turib, o'zlari nimalarini o'z vatanparvarliklarini ko'rsatib, yolg'izlikligini bildirib turishdi. Taassurotlarim zo'r, xursandman. Rahmat aytaman hammalariga. Sharoitlar hammasi zo'r, yetarli darajada. Isitish moslamalari hammasi joyida, suv, gaz. O'zim tomonidan hech narsa qilmadim, tayyor uyni berishdi. Xursandman. Prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan adolatli siyosatni qanchalik to'g'riligi fuqarolarga, insonlarga qanchalik foyda berilayotganiga guvoh bo'lib turibman. Hammasidan xursandman. Rahmat.